assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bakteriyalar haqida gaplashamiz bakteriyalarning o'ziga xos xususiyatlari bakteriyalarni ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi faqatgina ularning koloniyasini ko'rish mumkin bakteriyalar yadroga ega bo'lmagan hujayralardir bakteriyalar yigirma o'ttiz daqiqada ko'paya oladi ya'ni ozuqa va sharoit yetarli bo'lganda har yigirma o'ttiz daqiqada bakteriya hujayralari bo'linib ko'payish xususiyatiga ega bakteriyalar noqulay sharoitda sporalar hosil qiladi va bakteriya sporalari bir yuz qirq gradus harora yuqori haroratgacha va minus ikki yuz ellik uch gradusgacha yashay oladi ya'ni o'zining hayotchanlik xususiyatini saqlab qolish xususiyatiga ega bakteriyalar shakliga ko'ra uchta turga bo'linadi sharsamon bakteriyalar koklar deb ataladi tayoqchasamon bakteriyalar esa batsillalar deb ataladi bo'ralgan yoki spiralsimon bakteriyalar vibrion va spirillalar deb ataladi demak shakliga ko'ra mana shunday uchta guruhga bo'linadi ayrim bakteriyalar bilan tanishib chiqamiz achituvchi bakteriyalar achituvchi bakteriyalar uglevodli mahsulotlarni kislotalarga organik kislotalargacha parchalaydi ushbu bakteriyalarning faoliyatidan sanoatda sut qatiq olishda işte. terini oshlashda tuzlamalar tayyorlashda va selos bostirish jarayonlarida foydalanamiz aynan achituvchi bakteriyalarda demak achish bu uglevodli mahsulotlarning bakteriyalar tomonidan parchalanishi undan tashqari chirituvchi bakteriyalar ham mavjud chirituvchi bakteriyalar esa azotli mahsulotlarni asosan osillarni parchalaydi ya'ni organizm qoldiqlarini parchalab tabiatda sanitarlik vazifalarini bajaradi undan tashqari bu bakteriyalar oziq ovqat mahsulotlarining ham buzilib qolishiga sababchi bo'ladi ya'ni chirishiga olib keladi tuganak bakteriyalar foydali bakteriyalar tuganak bakteriyalar dukkakli o'simliklarning ildizida yashab ya'ni simbioz hayot kechirib havodagi erkin azotni o'zlashtiradi va tuproqni azot bilan boyitadi va o'simliklarning rivojlanishiga sharoit yaratib beradi ikkita organizmlarning bir biriga foydali munosabati simbioz deyiladi ya'ni tuganak bakteriya bilan dukkakli o'simlikning foydali munosabati simbiozga misol bo'ladi va parazit bakteriyalar parazit bakteriyalar insonlarda organizmlarda parazitlik qiladi masalan tez rivojlanuvchi kasalliklarga o'lat babo va kuydirgi kasalliklari misol bo'ladi insonlarda sekin rivojlanish kasallik bu silk kasalligidir bakteriyalar haqida qisqacha yetkazmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat